Jamshidbek Jo'raboyev, bu blogger ukamiz dehqon bilan til biriktirib chiqarishadi. Ishonmanglar, bular mashinnik debdi. Birodar, yana dehqon xonadonidamiz. Sotiladigan 2 dona sigirimiz, bitta ena bola sigirimiz bor. Shuni hozir yetib bolalarga havola qilamiz. Birodarlar, gapingizga javob qilasiz. 88 kodi bilan 210-70-75 telefoniga telefon qilsangiz, Telegram ham bor. Yuzma-yuz ham chiqib ko'ramiz. Ammo gapingizga javob qiling o'g'il bola. Erki, otangiz o'g'lim degan bo'lsa, tuhmat qilmang, tuhmat yaxshi narsa emas. Assalomu alaykum, Chimyonos kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, Saydul ayyom juma ayyomi barchalarga muborak va barakatli bo'lsin. Sana kuniga 17 iyun 2022 Farg'ona viloyati Chimyon qishlog'idamiz. 200 dehqon akamizni xonadonidamiz. Akamas bilan hech nima kelishganim yo'q-a? Yo'q. Hech nima gaplashganim yo'q-a? Mashinalik qilganimiz yo'q-a? Birodar aldaganimiz yo'q. Birodar haqqini yeganimiz yo'q. Birodar, mana shu sigir sotiladi. Bolasi Qo'najon, 3-chi bolasi qornidagi 1 oylik bo'lib qolganda endi. 4-chi bolasimi? To'g'rimi? Bu qornida 5. Qornida 5-chi bolasi ekan. 10 litr sut sog'ishyapti ekan, ammo 5 ga o'xshamaydi. Tishlari katta katta ekan. Nechta bolasini olgansiz buni? Bitta oldim, endi olganimdan keyin bitta olganman-da. O'zingiz olgansiz. O'zingiz olganingizda bitta olgansiz. 3-chi bolasini olganman-da. 4-chi bolasi deb sotishgan-a? Tishlari katta katta kelibdi, ko'rsataylik-da, 4 ga o'xshamaydi, 5-chi bolasiga o'xshamaydi. 1-2 marta, 3 marta buqa talab bo'pti. Akamiz va ustoy ekan akamiz vaqtlari bo'lmasdan mana 3-sida buqa talab bo'lganda qo'yishibdi. Bolasi necha oylik bo'ldi? 5 oylik. 5 oylik. Hozir Xudo xolasa, inshaalloh nasib bo'lgan bo'lsa, qornida yana bor. Endi 3 oylikda aniq bo'ladi. Tushovi yo'q ekan. Eti yaxshi ekan. 10 litr sut sog'ishyapti ekan. Haqiqiy dehqon akamiz ekan. Sigirni orqalari keng, bo'ylari 1 metr 25 santimetr, 30 santimetr shuni yo'ylda. Bitta tishini ko'rsatib beringda aka. Tishlari ham katta katta ekan, anaqa meda bas. Narxini kelishaveramiz. Mana tishlari ham katta katta, 8 kurak. Ko'rdilaringmi? Meda bas tishi. Xo'p, yetalab ham ko'rsatib beramiz aka buni. Videolarimizga ham like bosib, shu tuhmat qilayotganlarga iltimos birodarlar. Kommentariyada bildirib qo'yinglar, fikr bildirib qo'yinglar. Bolasi qoraolar, juda chiroyli ekan mana. Bolasi 5 oylik bo'lib qopti. Sekin shoshilmay ichoring. Juda chiroyli xonachin ekan. Alohida-alohida sotilmaydi ekan-ku, jub sotiladi. Qani chiroyli qoraolar. Olib kelinglar, qolib kelavering. Akamiz usta ekan, o'zlari bozorga olib borib olib kelgani vaqtlari bo'lmayapti. Farg'ona viloyati Chimyon qishlog'i, qaysi mahalla? Ha? Zilol mahallasi, Zilol mahallasi degan mana. Hozir sog'ilgan holati, bozordan to'g'ri kelyapmiz, ertalab sog'ishyapti. Bo'ldi, nima qilmang, bari qarab tuyoqlarni ko'rsataylik mana. Tuyoqlari yaxshi, qirqilmagan, shoqlari ishlanmagan. Shoqlari ham kalta o'ziniki. Akamiz shu ana shu bolasida olgan siz? 4-sini deb sotgani? 4-sini deb sotgani mumkin, olgan odam ham adashgandir. Menga yoshga o'xshayapti molingiz. Xo'p, yetalaring qo'ri, yaqa, qarab yetaling. Chiroyli sigir ekan. Ertalab sog'ilgan holat. Kech payt keling dedi, endi kechga bizning vaqtimiz yo'q. Akamiz mana o'tlarni quritib, chiroyli qilib berishar ekan. 10 ta sut indamay beryapti, deyapti. Dastlabki qilib berisholmaydi. Dastlabki qilib berisholmaydi. Kelib olib ketaverasizlar. Kelishilaveradi aka. Nechi pul boqayotamiz? 16 million boqayotamiz. Necha balandroq bosmi? Necha yo'lida qani? 15 boqayotamiz. 15 million kami bor ena bolaga. Ena bolaga 15 million kami bor, kelishilaveradi. Mana bolasi qorona, juda chiroyli sigir bo'ladi bu ham. 15 million kami bor, kelishilaveradi birodarlar. Akamiz bilan kelishsalar yaxshi bo'ladi. Mol turishi akamiz 5-chi bolasi deyapti, mumkin adashayotgandir. 4-chiga o'xshaydi. Ha, yoshga o'xshayapti sigir mana turishidan. Shoqlari ham ishlanmagan. Xo'p, 15 million kam bor. Nimami telefon raqam bering? 91lik. 130. 4390. 4390 telefon qilaverasizlar. 91lik 130, 4390 telefon qilsalaring. Mana shu aka, akamiz usta bozorga borgan vaqtlari bo'lmayapti ekan. Bexijolatchilik. Yeb ishlari joyida? Ha, yetmadi. Zo'r yer ekan. Yeb ishlari yaxshi, sog'lomligi joyida. Kasal emas. Mana shu joyda katta bo'lgan. O'sha 1 yildan o'tibdi olganingizga. 1 yildan o'tibdi-da.
Aziz vatandaşlar, hurmatli obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.